Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Demak, yo'l harakati qoidalari fanida keyingi mavzuimiz bizda 4-mavzu piyodalarning umumiy majburiyatlari. 15-band. Piyodalar trotuardan yoki piyodalar yo'lkasidan ular bo'lmaganda esa yo'l yoqasidan yurishlari kerak. Buni bilasiz, trotuardan yurish kerak yoki yo'l chekkasidan yurish kerak. Yoki yo'l yoqasidan yoki yo'l chekkasidan qatnov qismidan yurishlari kerak. Hajm katta yuklarni olib ketayotgan piyodalar shuningdek, nogironlarning dvigatelsiz kajavasida harakatlanayotgan shaxslarning trotuar yoki piyodalar yo'lkasidan harakatlanishi boshqa piyodalarning harakatlanishiga xalaqit beradigan bo'lsa, ular qatnov qismining chetidan harakatlanishlari mumkin. Agar boshqalarga xalaqit qiladigan bo'lsa, nogironlar aravachasida ketayotganda nima qilar ekan, yo'l chekkasidan ketsa ham bo'lar ekan. Trotuar, piyodalar yo'lkasi, yo'l yoqasi bo'lmasa, yoki ulardan yurishning imkoniyati bo'lmagan hollarda piyodalar velosiped yo'lkasidan yoki qatnov qismining chekkasidan bir qator bo'lib yurishlari mumkin. Ajratuvchi bo'lagi bor yo'llarda qatnov qismining tashqi chetida. Demak, trotuar yo'q, piyodalar yo'lkasi yo'q, demak, yo'l yoqasi yo'q. Maqolada bir chekkadan sekin ketaveradi. Bunda nima qilish kerak emas masalaga? Alaqami bir qator bo'lib yurish kerak ekan. Ikki qator, uch qator uchun mumkin emas ekan. Qatnov qismining chetida harakatlanayotgan piyodalar transport vositalarining harakatiga qarama-qarshi yo'nalishda yurishlari kerak ekan. Demak, katta yo'ldan ketayotganda mashinaga qarab yurishi kerak ekan, ya'ni qarama-qarshi yo'nalishda yurish kerak ekan. Nimaga? Chunki o'zingizni xavf xatari ko'rib turasizlar. Orqadan kelib, demak, turib ketib qolish imkoniyati bo'lmaydi. Demak, ko'rib turib yurasizlar. O'zingizni xavfsizligingizni o'zingizga ta'minlaysizlar. Doma, nogironlarning dvigatelsiz kajavasida harakatlanayotgan mototsikl, moped, velosiped yetaklab ketayotgan shaxslar esa bunday hollarda transport vositalarining harakat yo'nalishi bo'ylab yurishlari kerak ekan. Demak, nogironlar aravachasida ketayotganda, demak, yo'lakay yo'nalishda velosiped, moped yetaklab ketayotganda, yo'lakay yo'nalishda ketishlari mumkin ekan. Piyodalar yo'lkasida, trotuarlarda yo'l yoqasida piyodalarning harakatlanishiga xalaqit beradigan qurilmalar va to'siqlar o'rnatish taqiqlanadi. Trotuarlarda, demak, to'siqlar, reklamali shitlar qo'yish mumkin emas, agar piyodalarga xalaqit qiladigan bo'lsa. Keyingisi 16-mavzu. Piyodalarning tashkiliy jamlanmasiga yo'lning qatnov qismida bir qatorda 4 kishidan ortiq bo'lmasdan faqat yo'l transport vositasining harakat yo'nalishi bo'ylab o'ng tomondan yurishga ruxsat etiladi. Esiladan uni o'tib ketgan, o'tib beruvdim. Demak, piyodalarning tashkiliy jamlanmasi endiga 4 tadan oshmasligi kerak. Oldida orqada kuzatuvchi bo'lishi kerak. Kunduzi demak, bayroqcha ko'targan, oldida oq bayroqcha, orqada qizil bayroqcha. Kechasi bo'lsa fanar, oldida oq fanar, kechasi qora fanar ko'tarib, demak, nima qilish kerak? Kuzatib boruvchi yurish kerak ekan. Bolalar guruhini trotuarlar va piyodalar yo'lkalaridangina ular bo'lmaganda esa yo'l yoqasidan faqat kunduzi va katta yoshlilar kuzatuvida olib yurishga ruxsat etiladi. Demak, bolalarni faqat trotuardan yoki yo'l yoqasidan olib yurish kerak ekan. Qatnov qismidan katta yo'ldan yosh bolalarni olib yurish mumkin emas ekan. Bunda ham, demak, trotuarlardan yo'l yoqasidan yurganda, demak, ikkita kuzatuv boruvchi bo'lishi shart ekan. Keyingisi 17-band. Piyodalar yo'lning qatnov qismini piyodalar o'tish joylaridan, shuningdek, yer osti va yer usti o'tish joylaridan ular bo'lmaganda esa chorrahalarda trotuar chiziqlari yoki yo'l yoqasi bo'ylab kesib o'tishlariga ruxsat kesib o'tishlari kerak ekan. Yo'ldan o'tmoqchi bo'lganlar nima qilar ekan? Yer osti, yer usti o'tish joylaridan yoki tartibga solingan yoki tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylaridan yo'lni kesib o'tish kerak ekan. Piyodalar ko'rinadigan oraliqda o'tish joylari yoki chorrahalar bo'lmasa, ajratuvchi bo'laksiz va to'siqsiz yo'llarda yo'lning ikki tomoni yaxshi ko'rinadigan joylarda qatnov qismining chetiga nisbatan to'g'ri burchak ostida kesib o'tishga ruxsat etiladi. U qanaqa ekan? Trotuar yo'q, piyodalar o'tish joyi yo'q. Qotdi yo'l. Mantiq piyoda yo'ldan o'tish kerak. Demak, to'g'ri burchak ostida, ya'ni 90 gradusli burchak ostida o'tishga ruxsat etiladi. Bunaqasiga o'tish qoida bo'yicha taqiqlanadi. O'shanda ham, demak, ajratuvchi bo'lak bo'lmasa, ajratuvchi bo'lak nima edi? Beton, bordyur, yo'l sathidan baland qurilmalar hammasi ajratuvchi bo'lak.
O'shalar bo'lmasa yo'llar o'rtasidan, demak, ehtiyot bo'lib, sekin o'tsa bo'lar ekan. Oldin chapga, keyin o'ngga qarab o'tsa mumkin ekan. Tak, davom etamiz. Nun 8-chi band. Yo'l harakatini harakati tartibga solingan joylarda piyodalar tartibga soluvchining yoki piyodalar svetoforning ular bo'lmaganda esa trotuar transport svetoforlarining ishoralariga amal qilishlari kerak. Demak, yo'ldan o'tayotgan piyoda o'zi piyodalar svetoforiga qarash kerak ekan. Agarda piyodalar svetofori bo'lmasa, demak, mashinalar svetoforiga qaraladi. Mashinalarga qizil yongandan keyin nima qilinadi? Ehtiyot bo'lib, sekin yo'ldan o'tsa bo'ladi. Agarda tartibga soluvchi bo'lsa, demak, o'zi ketma-ketligi qanaqa? Birinchi tartibga soluvchiga qaraladi, o'shaning ishorasi bo'yicha o'tiladi. Keyin piyodalar svetofori, keyin transport vositalari svetofori. Agar bo'lmasa, demak, yo'lda transport vositalari uzoqligiga, yaqinligiga qarab turib, o'zligini xavfsizligini ta'minlagan holda o'tsa bo'lar ekan. Keyingisi 19-band. Harakat tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylarida piyodalar yaqinlashib kelayotgan transport vositalarigacha bo'lgan masofani ularning tezligini chamalab ko'rib o'tish o'zlari uchun xavfsiz ekanligiga ishonch hosil qilgandan so'nggina yo'ldan qatnov qismidan chiqishlariga ruxsat etiladi. Demak, yo'ldan o'tmoqchi bo'lsa, ehtiyot bo'lib o'zining xavfsizligini o'zi ta'minlab, keyin o'tish kerak. U tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylarida yoki umuman piyodalar o'tish joyi bo'lmagan holatda. Shuningdek, ular yo'lning qatnov qismini piyodalar o'tish joylaridan tashqarida kesib o'tishda transport vositalarining harakatiga xalaqit bermasligi, yaqinlashib kelayotgan transport vositalarining yo'qligiga ishonch hosil qilmasdan turib, ko'rinishni cheklovchi to'xtab turgan transport vositalari yoki boshqa biror to'siqlar panasidan chiqmasliklari kerak. Piyodalar o'tish joyi bo'lmaganda, demak, mashinaning orqasidan yugurib yo'lga chiqib qolish mumkin emas ekan, mashina o'tib ketib qolishi mumkin. Yo'lning qatnov qismi, shuningdek piyodalar o'tish joylarida harakatlanayotgan piyodalar telefondan foydalanish, televideo mahsulotlarini ko'rish, radio mahsulotlarini eshitish, kitob yoki davriy matbuotlarni o'qish hamda e'tiborni chalg'itadigan boshqa elektron vositalardan foydalanish taqiqlanadi. Hozirgi paytda mana narsa ko'payib ketdi. Ehtiyot bo'linglar, demak, telefonni o'chirib qo'yinglar, yo'ldan o'tayotganda kallani joyiga qo'yib, ehtiyot bo'lib hammayoqqa qarab keyin o'tinglar. Chalg'itadigan narsalar bilan, demak, yo'ldan anpayib o'tish mumkin emas. Mashina o'tib ketib qolishi mumkin. Naushniklarni yechib qo'yinglar, obyezatorni. Piyodalar to'xtab turgan avtobus va trolleybusning old orqa tomonidan, tramvayning esa old tomonidan yo'lni kesib o'tishlari shart. Bu nimaga? Hozirmasligi shuni tushuntirib beraman. Demak, avtobus bo'ladigan bo'lsa, tushgan piyoda avtobusdan orqasidan yo'lga o'tish kerak. Oldidan o'tish mumkin emas, chunki avtobusdan ko'rinmaydi. Namdan kelayotgan mashinani nima qilish kerak? Ko'rib turish kerak. Avtobus tramvay trolleybusi, avtobus trolleybusi orqasidan o'tiladi. O'shanda kelayotgan mashinani sizlar bemalol ko'rib turasiz. Oldidan o'tish mumkin emas, urib ketish mumkin, ko'rinmay qoladi. Agar yo'llar o'rtasida tramvay yo'li bo'ladigan bo'lsa, unda tramvayi oldidan o'tiladi. Piyoda tramvayi oldidan yo'lga o'tish kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki kelayotgan tramvayi ko'rib turish uchun. Orqadan o'tganda, demak, o'tib ketib qolishi mumkin tramvay. O'shaning uchun orqadan mumkin emas, oldidan o'tadi tramvayi. Avtobus, trolleybus esa orqasidan o'tadi. Mana bugungiga darsimiz tugadi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' va salomat bo'linglar.